Assalomu alaykum, Chus Master va Drabelka Uz obunachilari. Mana bugun biz shaxsan o'zim доставка ga keldim. Xudo xohlasa, Chust shahri Mayda Millat degan qishloq keldik. Bitta hoji bobomizni uylariga keldik. Xudo xohlasa, mana дробилка mizni ishlatib beryapmiz. Uni дробилка mizda o'sha 5 xil setkasi bo'ladi. Mana bu mayin setkamiz. Bunisi esa mollar uchun to'rttalik teshiklik, qo'ylarimiz uchun beshta teshikli setkalar bo'ladi. Bular hammasi лист da, lazerda kesirilgan bo'ladi. Bunisi mana makkani o'sha yarma holat, qo'ylar uchun o'sha yarma holat bo'ladi. So'tasi bilan maydalab beradi. Xudo xohlasa, bunisi o'sha bug'doylar uchun, tog'a, hammasi maydalab yetkazib beradi. Hozir buni sizga ishlatib beramiz. Yaxshiligi, setkalari hammasi yondan kirib chiqadi. Xudo xohlasa, hozir garantiya talonlarini yozib beramiz. Motorlariga 2 oy, o'ziga bir yil kafolat beramiz. Agar bir yilda o'sha nima temir sohasida nima muammo bo'lsa, o'sha garantiya talonlarimizda nomerlarimiz bo'ladi, bemalol aloqaga chiqsangiz, o'zimiz kelib, xudo xohlasa, remontini qilib ketamiz. Avvalambor, hech nima bo'lmasin, agar 2 oy ichida motoringiz qizisa, kuysa, siz yangi holat olgansiz, motorini yangi holatga almashtirib beramiz. Va mana u o'sha Chus Masterdan siz to'rtta bonusimizdan chust pichog'ini tanlagan ekansiz. Mana shu chust pichog'imiz sizga o'sha Chus Masterdan, xudo xohlasa, sovg'a. Endi buni bitta ishlatib berib, xudo xohlasa, ham ozgina video oldik tog'amizni uylaridan. Rozi bo'lib qo'yasiz. Mana setkalari hammasi yondan kirib chiqadi. Xo'p, mana ishlatib beramiz. Toklari ham 230 ekan. Mana shu 220 haligi kabelda, xudo xohlasa, ishlayapti. Tog'a, mana garantiya talonimiz. Xudo xohlasa. Endi 2 yilga bo'ldi-da bu. Rahmat. 25 tugadi-ku, 22, 26 ga ham, xudo xohlasa, hisoblanadi. To'rt xil, to'rtta nomerimiz bor. Ikkitasi maniki, qolganlari akamniki. Bemalol kam ko'rsa bo'lsa, telefon qilavering. Rahmat. Endi yurtdoshlarimizga tavsiya qilasizmi? Ya, albatta. Men butunlay nafaqat vodiy. Juda ko'p ko'rdingiz-ku siz reklamalarni. Mana vodiy, mana umuman do'stlarimiz vohadanmi, qayerdan bo'lsa ham, men eng ishonchli, ko'ngildagidek orzu, nimani niyat qilingan bo'lsa, shu narsa yetib keldi. Mahsulotlarni ko'rdik, hammasi a'lo darajada. Ko'z tegmasin. Mana bu Rahmat. imkoniyatlar uchun, mana bu qulayliklar uchun ne'matga rahmat. Cho'chmaslarda Alloh keling deydi. 26-yilda yanada yangi muvaffaqiyatlarga ega bo'lishni Rahmat, Allohdan so'rab rahmat. qolamiz. Rozi bo'ling, Rizo tog'a. bo'lsin. Yaxshi kunlar ko'rishaylik. Rahmat. Yaxshilikda ko'rishamiz. Assalomu alaykum, Chus Master, assalomu alaykum, Drabelka Uz obunachilari. Mana 19 dekabr 2025 yil, mana bugun o'zim доставка da yuribman. Xudo xohlasa, hozir yana bitta hoji tog'amizga borib keldik. Endi To'raqo'rg'on tumani Shahand qishlog'iga ketyapmiz. Xudo xohlasa, заказ bergan akamizni xonadonlariga olib borib ishlatib berib kelamiz. Qani, ketdik. Mana biz, xudo xohlasa, o'sha Shahand qishlog'iga yetib keldik. Mana hamma yoq loy bo'lsa ham, xudo xohlasa, o'sha yurtdoshlarimizni заказ larini vaqtida yetkazish maqsadida, xudo xohlasa, mana yetkazib keldik. O'sha 28 talik o'sha mashhur pichoqlarimiz bilan, xudo xohlasa, hozir olib kirib ishlatib beramiz. Mana biz stanokda o'zi buyurtma qilgandik, olib kelishdi. Mana hozir tok yo'qligi uchun o'zimiz keyin nima qilib ishlatib olamiz. Ilgari ham olganmiz bundan. Xudo xohlasa, yaxshi ish beryapti. Xudo xohlasa. Ustalar ham kam bir shubhasin. Xudo xohlasa, man o'zim olib kelib berdim, tog'a. Mana Bo'ldi. Garantiya qog'ozi, xudo xohlasa, motorlariga 2 oy, o'ziga bir yil. 2 oy ichida agar motori qizisa, kuysa, yangisiga almashtirib beramiz. To'rtta nomerimiz bor, bemalol aloqaga chiqsangiz bo'laveradi. Bo'ldi, rahmat. Xudo xohlasa, mana shu tanlagan bonusingiz, Bonus. chust pichog'i. Bo'pti, Xudo rahmat. xohlasa, rozi bo'linglar, Bo'ldi, tog'a. sizlar Yaxshi rozi kunlar bo'ling. ko'rishaylik. Siz O'zbekistonni qaysi viloyatidan bo'lishingizdan qat'iy nazar, Samarqanddan bo'lasizmi, Surxondaryoni eng chekka hududidan bo'lasizmi, Chust Master jamoasi заказ berdingizmi, заказ laringizni uy uyingizgacha yetkazib beramiz. Chust Masterdan agarda siz bitta дробилка xarid qilsangiz, sizga to'rtta bonusdan birini tanlashni huquqiga ega bo'lasiz. Birinchi bonusimiz Chust milliy pichog'i, ikkinchisi chang chiqarmaydigan палатка, uchinchisi briket apparat, ya'ni xalqimiz tilidagi tappa apparat, to'rtinchisi esa sim kesadigan, o'sha qattiq temirlarni ham kesadigan boltamizni qo'shib berishimiz mumkin. To'rtdan birini tanlashingiz mumkin. 2025 yilda ham mana 19 dekabr kuniga yetib keldik. Xudo xohlasa, mana bugun o'zim доставка larga chiqdim, uch to'rtta доставка chiquvdik. Hammasini video olishga ulgurmadik, har xil vaziyatlar bo'ldi. O'shaning uchun mana 2025 yilni mana shu pichog'imiz, xudo xohlasa, mashhur bo'lgan bo'lsa, 28 talik pichog'imiz 1 yanvar, ya'ni 2026 yildan Chust Masterni hamma pichoqlari 28 talik emas, 36 talik bo'ladi, xudo xohlasa. Biz izlanishda davom etyapmiz, xalqimizga manfaatli, chiroyli narsalarni yetkazib berishda harakat qilyapmiz. Xudo xohlasa, siz yurtdoshlarimiz qo'llab quvvatlab tursalaring, xudo xohlasa, hammasiga erishamiz. Motorlarimizga 2 oy kafolat beramiz. Siz kichigidan olasizmi, 2 kilovatt olasizmi, 4 kilovatlik дробилка mizdan olasizmi, farqi yo'q bizga. Motorlarimizga 2 oy kafolat beramiz. 2 oy ichida qizisa, kuysa, yangisiga almashtirib beramiz. Qolgan joylariga, pichoqlarimi, qay temir holatiga 1 yil kafolat beramiz. Kimgadir shunaqa garantiyali дробилка lar kerak bo'lsa, Chust Masterga murojaat qiling. Chust Masterni shiori: foydadan ko'ra halollik ustun. Kimgadir shunaqa дробилка lar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldirib ketamiz, aloqaga chiqing. Xudo xohlasa, xonadoningizgacha yetkazib beramiz. Tanlovda adashmang, Chust Master siz bilan.